Oyijon, ayamlarnikiga borib kelsam maylimi? Mayli, boring, faqat shu dadajoningizdan bitta so'rab ko'raylik, xo'p? Dadasi! Ey, ha, o'lgaring. Ichingiz keldimi? Ah. Chiqdingizmi? Yo'q. Yo'q dedim katta. Ana ko'rdingiz, yo'q deyapti. Endi erkaklar uyda ustunida. Yo'qoling, boring, ishingizni qilavering. Xo'p. Balo bormi har ikki kunda birdan onasinikida? Nazar aka! Nazar aka! Ha, Yangi ketmanlaringizni berib turing. Hozir akangizdan bir so'ray, uyda erkagida. Dadasi qo'shni ketmon so'rab chiqdi. Yo'q, yo'q. Yo'q demang, endi bitta qo'shniga ketmon dastan qizg'anmang endi ber. Yo'q. Yo'q deyaptilar, o'zlari ishlatar ekanlar. Ha, mayli. Mana ketmon sanga. O'g'lim, qayda yuribsan a? Otang so'rayapti seni. Tez yetib kel, o'ldiradi seni. Dada, men keldim. Kelgan bo'lsang menga nima bolam? Kelasan-da uying bo'lgandan keyin. Kir uyga bolam. Zo'rg'a bosdim. Vajohatidan fil qo'rqayotgandi. E onani yaratmasin ekan bolam. E o'rtalangda qolib ketdim kimday. Quyonqara bo'rga. Iltimos meni yemang. Ikkita bolam bor. O'chiray sharmandalar. E otang ana yerda uxlolmay yotibdi. Ovozini o'chirsin dedi. Bilasan-a otang jahli yomonligini. Erta aytib berayotgandim. Aytma ertak. E, qancha xurrak otasiz, qanday uxlayapsiz shunaqa shovqinda? Yomon maza qilib uxlayapman. Anchadan beri unday uxlamagandim. Nimaga uy tinch? Yoting. Uy tinch. Kelin, dadangiz aytyapti, kirlarni juda yomon yuvayotgan ekansiz. Yo'q, oyijon. Voy, ana ishonmasangiz so'raymiz. Dadasi, meni onam yaxshimi, yomonmi? Yomon. Juda yomon o'lsin. Ana, ko'rdingiz, yomon deyapti. Oyijon, kirlarni men Bavida yuvganman. Bavichi oq kirlarni oppoq qilib qo'yadi. Umuman dog' qoldirmaydi, allergiya ham chaqirmaydi, top-toza yuvadi. Ana shu top-toza qilib yuvayotganingiz men dadangizga yoqmayapti. O'zing so'ra, ruxsat beradi. Dadajon, o'tgan safar ayamkiga ruxsat bermadingiz. Bu safar enamkiga ruxsat berasizmi? Qiziq. Kim mendan so'radi? Men qachon ruxsat bermadim? Men doim za bo'lganman. Xohla ayazga keting, xohla enangizga keting, men zaman. Ruxsat bermang! Berib bo'ldim. Shuncha qilganimni tiqdingiz.